نگاهم بزرگوارم سز معتبر جانم ددم حیاتم گر زیاکارم شمس و قمر جانم ددم قبلگاهم بزرگوارم سز معتبر جانم ددم حیاتم گر زیاکارم شمس و قمر جانم ددم جانم ددم جانم ددم یکسک نظر جانم ددم جانم دادم یکسک نظر جانم دادم سلام علیکم قدرلی وطن دوشلار بس سگدین ادامز بیرده مردم بابامزن 70 یوشلار بلن تبریکلشگه کلدیک اوغرلار منصور اکه و مامور اکه نبیرلار رفشان دیکتم اوندن قانه کتدیک Assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlar, qadrdonlar, hurmatli xonimlar va janoblar, barchangizga xayrli kech. Barchangiz mana shunday fayzli xonadonda ko'rib turganimizdan, diydor ko'rishganimizdan bag'oyat va xursandmiz. Mardimiz albatta bugun bugungi kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan xonadon boshi, oilaparvar inson, mehribon ota bo'lgan Mardon bobomni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Albatta Mardon bobomdan davraga taklif etmaymiz, shaxs o'zimiz boramiz. Bitta guldura qatsaga chorasi boshlanmoqda. Assalomu alaykum. Mardon bobo tavallud tayyorlab boring. O'tiring, o'tiring, pazur. Bemalol o'tirib oling. Mardon bobo tavallud tayyorlab. Yetish. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga bir-biridan mehribon farzandlaringiz bir-biridan ajoyib sovg'alar tayyorlab qo'ydilarki, xonadonimizga tashrif buyursangiz, biz uchun eng yoshlik, navro umrni baxshida etgan, biz uchun kun-tun mehnat qilgan otajonimizni tavallud ayyomlari tug'ilgan kunlari. Biz uchun juda-juda qadrli inson. Bizi yoshligimizdan ta'lim tarbiya bergan, voyaga yetkizgan, o'zi yemay yedirib, o'zi kiymay kiydirgan otajonimiz tavallud ayyomlari. Xohladikki, otajonimizga eng aziz sovg'alardan olib kelsangiz, nimagaki bizlarni dadajonimiz 70 yoshlarda tavallud yoshlarini qarshi oldilar deganlar. Birinchi galda albatta mehribon o'g'illaringiz Mamur akamlar, Mansur akamlar, qolaversa mehribon nabiraz Ravshanbeklar nomidan aynan siz uchun dunyodagi eng aziz sovg'alardan biri bo'lgan Qur'oni Karim joy namoz tasbihlar bo'l bitta guldur ostonchilar bilan qabul qilib olasiz albatta. Kechirimlar so'rayman takror. Sizni yaxshi ko'raman. Albatta bobo siz ham har doim aziz bo'lib yuring. Farzandlar atrofida bo'lib yuring. Ko'pdan ko'p nabiralarni huzur halovatini ko'rib yuring. Har kuni shunaqa xursandchilik, bayram bo'laversin. Har kuni mana shunaqa to'y tomosha bo'laversin, shodiyona bo'laversin. Albatta hal bu hammasi emas. Mayli desangiz, aynan siz uchun yana bir ajoyib sovg'amiz bor. Bosh oyoq sarf bo'lib, albatta o'g'illaringizdan iltimos qiladi. Chiroyli qilib o'tkazib qo'yadilar. Bitta guldur ostonchilardan qo'lda turamiz albatta. Xursandchilikda bo'laversa albatta hal bu hammasi emas. Bir-biridan mehribon o'g'illaringiz nomidan aynan siz uchun ikki qatordagi izhor bor. Mardon bobo mayli desangiz men o'qib beraman albatta. O'g'illar nomidan qabul qilib olasiz mayli Mardon bobo shuni o'qib bersam. Qadrimizga bugun juda yetyapman men. Sabrim to'g'ri sinab-sinab o'tayapman men. Saboqingiz dilga tuyib o'tayapman men.
baxtimizga doim sog'lom bo'ling ota. Uzoq umr peshvosini ko'ring ota. Halol topib ustimizni but qilgansiz. Ko'nglimizda iymon to'lqin qo'z qilgansiz. Bu yo'llarda mashaqqatni siz ko'rgansiz. Endi bugun rohatimiz ko'ring ota. Yuzga kelsak siz yonimda bo'ling ota. O'zi yemay farzandim deb o'lsin degan ota ekan musibatda tirik bo'lgan ota ekan og'ir kunda ko'mak bo'lgan duo-ro'yi baxtimizga sog' bo'ling siz farzandlarim rohatini ko'ring ota deb mana shunday joy bo'lgan satrlarni o'g'illar nomidan qabul qilib olasiz albatta qo'llar bo'shmasak o'zimiz qarsaklar bilan birgalikda albatta matom bobo tug'ilgan kunda joy bo'lgan to'xtab ustidagi shamlarni o'chirmasak yaxshi tilaklar ezgu niyatlar qilmasak nimadir kamday bo'lib qoladi ishtirokli tug'ilgan kuningizda kamchilik bo'lmasligi uchun ajoyib bo'lgan shirinliklar ajoyib tortlarimiz ham bor hurmat qilgan mehmonlar bilan qo'llab quvvatlab turamiz birgalikda marhamat Rahmat bo'lsin bugungi bayramda tabarruk 70 yoshlar sizga muborak bo'lsin. Davlatimiz kengayib boraversin. Albatta kelingman. Manda bu hurmatli ehtirom bilan mikrofonni sizga beraman. Otajonimizni xursand qilaylik. Kayfiyatlarni ko'taraylik deb o'rgangan bir-birimizga mehribon o'g'illaringizga, nabiringizga, emak sizda ham ikki o'g'il yaxshi tilaklar bo'lsa kerak. Marhamat, bajonidir sizda eshitamiz albatta. Ana imroz bana tavallud şudugi rezan sarom ba nevarom ba duftarom ba hammesh be rahmat hammesh salomat boshan kelinom ba xoşa qaritunan piru ba davlat chan hama vaq yoqtagishon anam tez o'z beravat hama mul chan O'zbekistonga nazarda xizmat qilan. Akam yuzga kirsinlar, sog' salomat yursinlar. Bizlarning boshimizga katta bo'lib hech qachon dard alamni ko'rmasinlar. Hamma sog' salomat yursinlar. Rahmat bizga gulduras qatsanglar bo'lsinlar. Rahmat yaxshilar, rahmat sog' salomat bo'ling. Albatta endi shunday chiroyli bayram odamlarda davom ettiramiz. Marhamat yurak e'tiborlarini barchani davlat markaziga taklif etamiz. Albatta keldagi navbatda chiroyli qo'shiqlar shu bilan bir qatorda chiroyli raqslarga beramiz. Birgalikda marhamat. Albatta, gamdagi joy bo'lgan
tilaklarni Marta Mubayyan siz uchun Shahrizoda nabirangizda eshitamiz. Marhamat, mikrofonni beramiz. Ajoyib tilaklarni kutib qolamiz. Ota shunday insonki, siz undan bir dona yulduz olib kelishini so'rasangiz, u butun osmonni olib keladi. Otam mening davlatim, onam mening jannatim. Baxtimga sog' bo'lsin shu ikki omonatim. Ota duosi tuganmas davlat, ona duosi ishingga omad. His et chunki ular g'animat, ota ona duosi oltindan qimmat. Eh, malades, gratulatsiyalar, rahmat. Bugungi buvimning tug'ilgan kuniga xush kelibsizlar. Buvijon yuzga kiring. Bugün nima niyatlaringiz bo'lsa, niyatlaringizga yeting. Rahmat, rahmat albatta bugun tilaklardan bir marhamat qizlardan eshitamiz. Avvalambor assalomu alaykum mehmon va mezbonami aziz shomadeto nuri dida toji saram. Va maqsad badaret, sarimonba sog' salomat gardek. Sağ salamat gardek, sad badaret. Dada can sad badaret, beydar bağı beyğam şehir. İlham dağrım, toya moya sarbara şua gardek. İlham, rahmat, rahmat yaşlıydınız çok. Dada can sad badaret, ama vaxt sağ salamat gardek. Huzuri nevarotun, evarotun adıda gardek. Toya moya ama vaxt sarbar şağır. Borligengiz bizlerge tortuk. Kimim bordur, padardan ortuk. Hol sormadım, özümden artık. Dada John sizi yakış görmem. Dada sakladarı, huzurum onunla ne var olsun hepineyim. Mon hami karıca erişka gönfa ham eş taba çişmon. Soğuk salımat gardaydı. Şmoda dada ev bak işim ba fakırlar mühne ham ben onu. İmröz dodrozi dada ev, Dada John sakladarı. Hama vak soğuk salımat gardı. Mara komoya kayone şuda gardı. En rüzgâr gandı, ton manana en rüzgâr güzel atama bak. Sof saluma da kar verdi. Rahmat, gerçekten için. Dada John sad bedarit, umraton darol şabat, sari momba fakat sar şuda gardı. Şmo gaştaki zaminon sar, şmo nafas kiteki hao, fup şim umuman hiç çeşnez. Şmo nöte farzanda boya rasamdı, fakat rahmat kite, mon şmo to kalemo ham shudana tazim bukunem, dadajon ilohim sad badare. Rahmat, rahmat yaxshi ko'rdim. Salimon bo'lsoq, salomat gardi. Lentoyomo bosh gardi. Rahmat. Dadajon, darajani to'ki tabrik bukunam, sad badare. Chin yato to'n bo'shat hamesh amalga oshi kunan. Hala vaqt sog salomat gardi. Huzuri halati, bachor evara evara hamesha tuta gardi. Rahmat. Rahmat. Dada John sad badarit, sok salamat gerdi diyorum bakhtam oba. Töyüm oba sarı başa gerdi. Şıklıp en rezi gandı onu ham hel şabat. Bilal, rahmat. Rahmat yaşına görüşü, rahmat. Albatta, ben de şuraya çıra ve deyip ayrım ona devlerde devam ettireydi bu. Rahmat oğullardan eleştiriniz mi? Assalamu alaikum, hoşamadetun dargahim oba. Bilal, hamim dadayım sad badarom. Çıkar umur kudur olayım boşar. Ama bak huzuru halavat bir yaşaklanam. Rahmat. Rahmat.